juda ham xursandman. Mana kuni kecha jahon chempionati tarixida ikkinchi kumush medalim qo'lga kiritdim. Albatta ozgina xatoga yo'l qo'ydim. O'ylaymanki, bu xatoni olimpiadada to'g'irlab, vatanimizga oltin medal bilan qaytishga harakat qilaman. Oldimizda olimpiada o'yinlari turibdi. Biz uchun katta bir test sinovi bo'ldi bu musobaqa. Ishlashda davom etamiz. Xudo xolasa yurtimiz bayrog'ini hamisha yuqori qaytarib kelamiz. Xudo xolasa komandamiz bilan jamoaviy bahslarda ham ishtirok etamiz, mix bahslarda. Unda ham O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarib, yana bitta litsenziya bilan olimpiada o'yinlariga qatnashish niyatimiz bor. Keyingi kunlarda qatnashadigan barcha dzyudochilarimizga o'z nomimdan omad tilab qolaman.